konstitutsiya va qonun ustuvorligiga erishda biz albatta jamoatchilik nazorati muhitini paydo qilishimiz kerak jonajon vatanimizda. Agar shu jamoatchilik fuqarolarimiz befarq bo'lmasa, bu mani vatanim, mani mahallam, mani rayonim, mani shaharim, mani jonajon O'zbekistonim deb harakat qilsak, albatta hamma o'zgaradi. Hammamiz bir bo'lsak, belimizni mahkam bog'lab, sabr, toqat bilan, matonat bilan, bilimimiz bilan, vatanimizga, xalqimizga mehr, muhabbat bilan xizmat qilsak, albatta natijalar bizniki. Buyuk O'zbekistonni hamma qilgan niyatlarimizni birgalikda ko'rish hammamizga nasib qilsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.